Bir qishloqda va sivilizatsiyadan uzoqda yashaydigan bir qishloqli yigit bo'rlarni ovlardi va ularni dehqonlarga pullardi. Pulini to'lolmagan bechora dehqonlardan esa pul evaziga ularning qizini olib kelardi va ulardan juda ham qo'pol tarzda foydalanardi. Lekin shu qizlardan biri oxiri uning boshiga yetdi. Filmni ko'ring va o'zingiz guvohi bo'ling. Azizlar, kanalimizda bo'layotgan o'zgarishlar va yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun mening shaxsiy Instagram sahifamga obuna bo'ling. Shunda siz kanal haqidagi fikrlaringiz va savollaringiz bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri bizga yetkazishingiz mumkin. Reklama masalasida yoki ko'ngildan suhbat, hammangizni direktda kutib qolaman. Demak, siz bilan qisqa film kanali, quloqchilaringizni taqing va boshladik. Martin Chikka sivilizatsiyadan uzoqda yashaydigan bir qishloqli yigit. U ovchilik bilan kun ko'rardi va kunlarning birida u ovga chiqib o'z nishonini yaralaydi va o'ljani so'yib o'z kulbasiga olib ketadi. U tinmasdan o'z kulbasini ta'mirlardi va o'tin yig'ib qishning sovug'ida o'lib qolmasligi uchun sinardi. Bundan tashqari shu o'tinda mazali go'sht pishirib ovqatlanardi. Hayvonlarni ovlash uchun ularga har doim qopqon qo'yib chiqardi va har yili bahor kelishi bilan o'zi ovlagan hayvon terlarini sotish uchun u pastga, tog'dan pastdagi shaharchaga tushardi. Bu safar u tog'dan tushganda uni bir Severino, ya'ni choyxonaning egasi kutib oldi. Severino bolalarni merni chaqirib kelishga jo'natdi. Martin esa uzoq yo'l bosib kelgani uchun ovqatlanib olishga taklif qildi. Shahar meri kelganda esa Martin va u olib kelgan terlarni savdolashib olishdi. Keyinroq Severino va Martin gaplashib o'tirishganda Martin o'zining bo'ri bosar kuchugini bo'rilar kelib o'ldirib ketishganini aytib beradi. Lekin Severinoning yangi kuchuk olasanmi degan savoliga Martin yo'q deb javob beradi. Chunki yangi kuchukni bo'rilarga qarshi o'rgatish uchun juda ham ko'p vaqt ketadi. Shunda Severino bo'lmasa uylandiydi. Martin esa yo'q, uylanmayman. Chunki unga tog'ning sharoitida yashab ketish juda ham qiyin. Xotinni esa birorta ishga o'rgatish, kuchukni o'rgatishdan ham qiyin deydi. Lekin Severino unga oila kerakligini va bir kun kelib u o'lgandan keyin, agarda oilasi bo'lmasa, uning hamma narsalarini qandaydir gadoy kelib olib ketish mumkinligini aytadi. Shunda Martin o'lishidan oldin hamma narsani hech kimga qolmasligi uchun yoqib yuboraman deydi. O'tgan tunni shaharda o'tkazgan qahramonimiz ertalab temirchining yoniga keladi va bir qancha yangi qopqonlarni undan sotib oladi. Qahramonimiz o'zi va bir xil joylarni moyka qiladi va kir yuvadigan joydagi qizga terib berib, uning puli yo'qligi uchun uni ushlab olib, yaxshilab sakratadi. Bir parcha teri evasiga shu usul bilan u qizlardan ozgina bo'lsa-da mehr olardi. Bir kuni u Severinoning uylanishing kerak degan gapini esga oladi va borlashuvini ko'tarib yana shaharga otlanadi. Shaharga borgan Martin o'sha kir yuvish joydagi qizning otasi bilan gaplashib, teri pulining o'rniga uning qizini o'zining kulbasiga olib keladi. Qiz tinmasdan ertayu kech ishlardi. Buning ustiga Martin ham uni tinmasdan ishlatardi. Albatta bunday ishlardan so'ng qiz homilador bo'ladi va Martinga bir kuni bu haqida aytadi. Martin esa gunga o'xshab hech narsa demadi va taxtadan chaqaloq uchun bir beshik yasaydi. Qiz yigitdan shaharga ko'chib ketmaymizmi deydi. Lekin ayiq Martinga tog'da shunaqa yovvoydek yashash yoqardi. Bir kuni u uyiga kelib, polda yotgan qizni ko'radi. Qizning harorati oshib, mazasi bo'lmay borardi, lekin Martinning qo'ldan hech narsa kelmasdi. Chunki shaharga yo'l faqatgina bahorda ochilardi. Qorlar erigandan so'ng, ungacha esa juda ham ko'p vaqt bor edi. Qiz bir necha kun o'rnidan turmasdan xasta bo'lib yotadi va oxiri tug'ish vaqtida jon beradi. Martin qizning tanasini va chaqaloqni ko'madi va bahor kelishi bilan uni qozlab olib otasining yoniga olib boradi. Qizning otasining yoniga borgan Martin uning otasidan hamma pullarni qaytarishini so'raydi. Chunki u qizni olib ketganida qiz allaqachon homilador va xasta bo'lgan. Otasi esa buni bilib turib, Martinga pullarning o'rniga qizini berib yuborgan. Xullas, mashinaning sarafani Martin olib ketishidan avval yirtilib bo'lgan edi. Roppa-rosa bir yildan so'ng Martin yana o'sha qarzini so'rab keldi. Noiloj qolgan ota esa pullarning evasiga o'zining kenja qizini Adelani taklif qiladi. Faqat unga uylanish sharti bilan, chunki bu mashinaning zavodskoy sarafani yirtilmagandi. Ular to'yni o'tkazib, er-xotin tog'ga qarab yo'l olishadi. Qiz yo'lga chiqishidan oldin esa uning otasi unga bir ro'molchani tutqizadi. Qiz esa chidolmasa bu ro'molchani ishlatishi mumkin. Yoshlar kulbaga yetib borishgach, Martin juda ham qo'pol tarzda qiz bilan birga bo'ladi. Qiz esa bu Terminator nima qildi ekan deb bir soniya ham lazzat olmadi.
Bir kuni Martin shaharga yo'l olganda, uning xotini Adella tashqarda bir qabr va uning yonidagi kichik chuqurni ko'rdi. Martin shahardan qaytib kelganda esa, uning xotini undan bu kimning qabrligini so'radi. Birinchisi tushunarli, uning opasiniki, yonidagi kichik qabrchi, u kimniki? Martin qizga uning opasini otasi homilador va xastaligini bilib turib, sariq chaqaga unga sotib yuborganini aytadi. Seni bo'lsa, zdachisiga berdi deydi. Qiz esa bu gaplarning hammasiga ishonishni xohlamadi. Ozgina vaqt o'tib, Adellaning Terminatordan homiladorligi bilina boshlaydi. Shundan so'ng yovvoyi Terminator qizga mehribonchilik qilish uchun hamma og'ir ishlarni o'zi qila boshlaydi. Bir kuni Martin qopqonga tushgan hayvonlarni olib kelishga ketganida, qiz unga to'yi kuni otasi berib yuborgan ro'molchaning ichini ochadi. Uning ichida esa qandaydir zaharli o't bor edi. Qiz o'tni maydalaydi va har xil bankalarga solib qo'yadi. Va Martinga har xil usulda choy va ovqatga qo'shib bera boshlaydi. O't sababli esa Martin tunda uxlay olmasdi va tuni bilan hojatxonaga qarab yugurardi. Ertalab esa Adella shu o'tdan Martin uchun ovga ketish oldidan pirog tayyorlab berdi. Martin ketganda esa yegulik uchun ozgina narsa oladi va qochib ketishga harakat qiladi. Lekin qiz uzoqqa qocha olmadi. Martin qo'ygan qopqonlardan biriga tushdi va yerga yotib qoldi. Kechroq uyga kelgan Martin o'zining xotinining yo'qligini ko'radi va uni yaqin atroflardan izlay boshladi. Ertangi kun ertalab Martin xotinini izlab topdi, lekin u xushsiz ahvolda edi. Martin uni ko'tarib uyga olib keladi va unga hamxo'rlik qila boshlaydi. Lekin Martinni o'zini ham kundan kunga mazasi qocha boshlardi. Chunki hattoki u ichadigan choy ham o'sha saharli o'tdan tayyorlangandi. Qiz o'ziga kelib oyoqqa turgandan so'ng Martinga o'z bolasini yo'qotganligini aytadi. Keyingi kuni Martin xotini Adellaga ota-onasining yoniga shaharchaga ketishga ruxsat beradi. Lekin hozir emas, butunlay tuzalib ketgandan so'ng. Chunki Martin uni o'rmondan oyoq-qo'llari va tanasi butunlay muzlagan holda topgan. Martinning so'zlariga ko'ra, kunlar qisqarib bormoqda. Shuning uchun ham Adella har kuni ishlarini qilish uchun ertachroq turishga majbur bo'lishi mumkin. To'g'risini aytsam, ajrashish uchun juda ham g'alati bo'lgan sabab. Tashqariga chiqqan qiz esa xursand bo'lgandan na yig'lashni, na kulishni bilardi. Lekin u yovvoyi eridan qutuladi va kulbani tark etadi. Endi Martinning bir o'zi qolgandi. Bir kuni u oynaning yonida choy ichib o'tirib, yonida turgan bankalarga ko'zi tushadi. Shoshilib ularning ichini kovlaganda esa choyning ichidan Adella uning choyiga va ovqatlarga qo'shib bergan o'sha zaharli o'tning bo'lagidan birini topib oladi. Shunday qilib oxiri Terminatorning joni temirdan bo'lsa ham, oddiygina o't uning boshiga yetdi. Filmning oxirida u patologga qarab yotardi. Uning kulbasining eshiklari esa qishning chillasida ochiq qoldirilgandi. Shu bilan filmimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimizga obuna bo'ling va videoning pastiga like bosishni unutmang. Filmlarning nomi va to'liq qismini Telegram kanalimizga o'tib tomosha qilishingiz mumkin. Siz bilan esa qisqa film bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.